This is Radio Free Asia from Washington, D.C. The following program is in Uyghur. Erkin Asya Radyosu. Erkin Asya Radyosu. Assalamu hörmətli radio dinləyicilər. Аңлаватқаныңлар Американың пайтаxtı Вашингтондан тaqdiladigan Erkin Asya Radyosu'nun Uyghurcha anlatışı. Bugün 8 yanvar çarşamba. Bugünkü anlatışımızın riyasatçılığında mən İradə sizlər üçün xizmətdə. Hörmətli radio dinləyicilər, təndə qısqa xəbərlər anlayısınızlar. Bugünkü qısqa xəbərlərimizni öz müxbirimiz Cavlan tayarlığan. Kanada Uyghur Əxlərini Qoğdaş Quruluşunun direktori Məhəmməd Toxta Əpəndi 1 ayının 7 günü Facebook hesabıda elan qılğan uçurda Kanada Baş Ministri Justin Trudeau bilan 2024 yıl 17 dekabr birlə düşkən suratını həm bəhrligan. Hamda bu sobiq Baş Ministerning Uyg'urlar uchun qilgan xizmatiga alohida rahmat aytgan. Kanada Baş Ministri Justin Trudeau 10 ming Uyg'urni Kanadaga makonlashtirish programmasini qo'llab, bilet tashlagan siyosiy yo'l bo'lib, Uyg'urlar masalasiga qo'shgan ijobiy tuhfasi Kanadadagi Uyg'urlar, jumladan muhojiratdagi Uyg'urlarning maqtashiga sazovor bo'lib kelgan edi. Məhəmməd Toxta Əpəndi Facebook hesabida yo'llagan uchurda o'zining Kanada Uyg'ur Əxlərini Qoğdaş Quruluşuga hamda Kanadalik Uyg'urlarga vakolatan sobiq Baş Minister Justin Trudeauga bo'lgan minnatdorligini bildirib, mundaq deb yozgan. Men Baş Minister Justin Trudeauning M62 programmasiga tashlagan bileti Uyg'urlarni qat'iy qo'llaganligi, shundaqla har xil so'rovlarda, jumladan parlament yig'inlarida Uyg'urlar masalasini izchil o'tirg'a qo'yib kelgani uchun rahmat aytaman. Uning kelgusi ishlarining o'ngishli bo'lishini tilayman. CNN qatorli xalqaro taraqqiyotlarning xabar qilishicha, Kanada Liberallar partiyasi rahbari bo'lgan Justin Trudeau 9 yil Kanada bosh ministri bo'lgan. 2025 yil 1 oyning 6 kuni vazifasidan istiqo berganligini e'lon qilgan bo'lib, hokimiyat beshidagi partiya rahbari sayilib chiqqan hamon vazifasidan ayrildi ekan. 1 ayning 7 kuni Angliya parlamenti to'g'rida moda kiyim-kechak setish bilan dang chiqargan Shein shirkatining advokatini chaqirib, bu shirkatning Uyg'ur majburiy emgaki bilan chetishliq Xitoy paxtalarini ishlatmaganligini so'ragan. Ammo advokat bu savolga javob berishni rad qilib, Angliya parlament a'zolarining g'azabini qo'zg'agan. Angliya taratqulardan BBC muhofizatchi qatorliqlarning bu vaqtda bergan xabarga qaraganda, Angliya parlamenti tijorat va tashqi savdo komiteti a'zolari 7 yanvar kuni Shein shirkatining Yevropadagi bosh shtabining advokati Joinandan Shein kiyim-kechaklarining Xitoydagi majburiy emgakdan kelgan paxtalarni ishlatish masalasini so'raganda, Joinan mol manbasiga munosabatlik masalaga javob bera olmaydiganligini aytgan. Parlament a'zolari uni xubsanlik qildi deb qattiq ayblagan. Angliya parlament a'zosi Charlie Maynard bu vaqtda mundaq degan. Siyosatchilar Joinandan Sheinning mollari Xitoy paxtasini ishlatamdi deb shuncha oddiy savolni so'rgan bo'lsa-mu, u bizga udul naq javobni bermadi, bilib turib bilmasga soldi, quruq gap qildi, hurmatsizlik qildi. Javob berishdan o'zini qochirdi, xubsanlik bilan gap yo'rg'alatdi. Xabarda deyilishicha, Joinan aslida Uyg'urlarni majburiy emgakka selish eng ig'ir bo'lgan rayonda ishlab chiqarilgan Xinjiang paxtasi haqidagi bir materialni topshirib olgan ekan. U bu materialning faqat Angliyadagi Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini to'xtatish harakati tashkiloti tomonidan radlanganligini, Shein bilan bir aloqasi yo'qligini aytgan. U hatto Shein shirkatining Angliyaning pay cheki bozoriga kirishga haqli shirkat ekanligini, Angliyaning zamonaviy qulluqni cheklash nizomnomasiga xilof hech qanday qilmishining yo'qligini da'vo qilgan. Joinan yana Angliya parlamentida qilgan so'zida Shein shirkatining majburiy emgak bilan chetishliq deb gumon qilingan har qanday shirkat bilan to'xtamlashmaganligini aytgan bo'lsa-mu, ammo u mol ta'minlaguvchi 140 shirkatning qaysilarining Uyg'ur elidan chiqqan paxtalarni cheklaganligini deb beramagan. Uyg'ur elidagi majburiy emgak bilan chetishliq deb qaralib kelayotgan Shein shirkatining aslida New York pay cheki bozoriga kirishga uringan bo'lsa-mu, amerikalik siyosatchilarning qarshi turishi bilan amalsiz London pay cheki bozoriga kirishga majbur bo'lganligi ma'lum bo'lgan edi. Xitoy axborot vositalaridan Xinjiang gazeti Tağrıtağ to'g'ri qatorliqlarning xabar qilishicha, 1 ayning 8 kuni Pingtuan partkomining 8 navbatlik 9 qatimliq umumiy yig'ini Urumchida ochilgan.
Uyg'ur Abdunum rayonluq partkom sekretari Ma Xingrui yig'inga qatnashib so'z qilgan. O so'zida markazning Bingtuanga qo'ygan talabini cho'nqur o'zlashtirish, yangi davr Xinjiang strategiyasini barliq xizmatlarning asosiy qilish, Jonghua millatlari o'rtaq gavdasi qurilishini ilgari surishni asosliq vazifa qilishni ta'kidlagan. Yig'inda yana Bingtuan partkom sekretari He Zhongyu Bingtuanning kelgusi planlari haqida to'xtalib, Xinjiangni muhim qatnash tuguni, muhim energiya bazasi, muhim dehqonchilik mahsulotlari bazasi qilishda Bingtuanning yetakchi rolini joriy qildirish, yangi davrdagi Bingtuanning muqimlikni saqlab, chegarani gullantirish vazifasini qat'iy ijro qilish ham bu iqtidorni yuqori pallaga ko'tarish, 14-5 yillik planini o'ngishli o'rinlash, Jonghua millatlari o'rtaq gavdasi qurilishini puxta qadam bilan ilgari surish qatorliqlarni o'tirg'a qo'ygan. Xitoy vaziyatini kuzatuvchilar Xitoyning milliy assimilyatsiya siyosati deb qarayotgan Jonghua millatlari o'rtaq yangi mustahkamlash siyosati mazkur xabarda Bingtuan xizmatining tub liniyasi deyilgan. Bu nuqta Xitoy hukumatining Xinjiangni idora qilishda Bingtuanning strategik o'rnidan foydalanish maqsadiga mos kelgan. Amerikadagi siyosiy obzorchi Xopinning radiomizga bildirishicha, Jonghua millatlari o'rtaq gavdasi qurilishidagi maqsad boshqa millatlarni Xitoydan farqsiz holatga elib kelish bo'lib, mohiyatda bu ularning milliy mavjudligini chetga qiqish va oxirida ularni eritib yo'qotish siyosatining dal o'zi ekan. Baş ştabi Londondagi xalqaro mablag' sag'uchi ko'chmanlar mulozimati shirkati Henley sherikchiligi ta'minlagan sonliq ma'lumotga asoslanganda 2024 yilda boshqa davlatlarga ko'chman bo'lishni planlagan Xitoy boylarining soni 15200 ga yetgan. Al Jazeera kanalining 8 yanvar bergan xabarida bir necha yil burun Xitoyni tashlab chet elda makonlashgan Xitoy boylari ziyorat qilingan bo'lib, ularning bildirishicha, pul topgan Xitoy boylarining ko'pinchisi Xitoyning kelgusidagi muarif, sayya, davolanish, sug'urta ishlariga umidsiz qaraydi ekan. Eng muhimi, ular millionlab topgan pullarni Xitoy bankasida qo'yishdan qo'rqidi ekan. Pullarni chet el bankalarga, hech bo'lmaganda Hong Kong bankalarga qo'ysa, xotirjam bo'ladi ekan. Yeni kelib Xi Jinping hukumatining chiriklikka zarba berish bahonasida tuyuqsizlik Xitoydagi yuqori texnika, pul muomala sohasidagi dangdor shaxslarni ujuqtirib, bir kechada vayron qilib etishi Xitoydagi milliarder va millionerlarni sarosimga selib atgan. Xitoyning yaqinqi 10 yildan buyon iqtisodiy cho'kish davriga kirganligi, uy mulk bozorining kasatlashib, uy bahosining 8% tushganligi, yoshlarning ishsizlik nisbatining biraqli tuvallab 17% ga yetganligi ma'lum bo'lgan edi. Bu hol Xitoy boylarining Xitoyning kelgusining parlaq bo'lishiga ishonmasligini keltirib chiqargan. Bu haqda fikr bayon qilgan Xitoy boylari Xitoy jamiyatining, jumladan Xitoy iqtisodining ishonchsizlikka to'lgan davolg'ish davriga kirganligini, shunga o'zlarining shirkat zavodlarini, mol boyligini chet elga yo'tkab ketishning eng yaxshi chiqish yo'li ekanligini bildirgan. Henley sherikchiligining 2024-yillik dokladida bildirilishicha, 2024 yili Xitoy boylaridan 13800 kishi o'z boyligini chet elga yo'tkazgan bo'lib, 2022 yilga baqqanda 28% o'rlagan. 2025 yilga borganda bu sonning 15200 ga yetadiganligi mo'ljallangan. Xabarda aytilishicha, Xitoy boylarining chet elga ketishi Xitoy iqtisodining cho'kishini texmi tezlashtirdi ekan. Xitoy hukumati buningga jiddiy tadbir qo'llangan bo'lib, ilgari har bir Xitoy fuqarosi yiliga 50 ming dollarni chet elga sola olgan bo'lsa, hozir 50 ming yuan, ya'ni 7 ming dollardan ortiq pulni chet elga selish uchun munosabatlik organlarga ma'lum qilish belgilamasini chiqargan. Shundaqdimi Xitoy boylari har xil amallarni tepib, o'z boyligini qutqizishga muvaffaq bo'la olgan. Hörmətli radio dinləyicilər, Erkin Asiya Radiosu Uyğurca bölümünün çarşamba günlük anlatışı davam qılmaqda. Tövəndə diqqətinizə təfsili xəbərlər səhifəmiz boyunca anlatış berimiz. Bu anlatışımızda öz və ixtiyari müxbirlərimiz tayarlagan mühim uçurlar diqqətinizdə болады. Hörmətli radio dinləyicilər, tövəndə diqqətinizə təfsili xəbərlər səhifəmizin to'liq məzmunlarında bo'lsin. Xitoy dairələri bu yıllık Çağan harpısida Uyğur elida yana bir qitimliq tozalash harakatini boshlagan. Qishliq operatsiya nomli bu harakatning Yangi yil va Xitoyning Chag'an bayrami mazgilidagi muqimlikni qo'g'dashni, bo'libmi rayondagi bexatarligi murakkab joylarni nishon qilganligi qayd qilinmoqda. Tanda buning tafsilotini o'z muxbirimiz Erkindan anglaysizlar.
Xitoyning Uyg'ur elidagi jamoat xavfsizlik tarmoqlari 2025 yilning kirishi va Xitoyning 29 yanvar yetib kelgan Chag'an bayrami yaqinlab kelishiga ergishibla butkul rayon miqyosida birdek qishliq operatsiya harakati boshlab bexatarlik kafolatlik qilishni kuchaytgan. Yangi yilning kirishi bilan Uyg'ur elining Qumul, G'ulja, Yarkan, Altay, Charchan, Makit qatorliq noya shaharlarini o'z ichiga olgan nurg'un joylarda jamoat xavfsizlik tarmoqlarining qishliq operatsiya safarbarlik harakati olib berilganligi ma'lum. Rayondagi Xitoy jamoat xavfsizlik doiralarining qayd qilishicha, qishliq operatsiya harakati rayondagi bexatarligi murakkab joylarga qarata boshqarishni kuchaytirishni, shuningdek, zo'ravonlik, terrorlik harakatlariga qattiq zarba berishni texmi cho'nqurlashtirishdek maxsus harakatlarni o'z ichiga elishi bilan bir vaqtda yoshirin xavf omillarini oldini ola bayqash va uni bir holatda bartaraf qilish, rayonning yangi yil va chag'an mazgilidagi muqimligiga kafolatlik qilishni nuqta qilmoqda ekan. Qumul shahri Everg'ol rayonlik jamoat xavfsizlik idorasining 4 yanvar elib borgan safarbarlik yig'inida qishliq operatsiyaning bexatarligi murakkab rayonlarga qarata markazlashtirib bir tutash tozalash va tuzash ilib berilganligini e'lon qilgan. Halbuki mutaxassis va analizchilar Uyg'ur elidagi qishliq operatsiya Xitoyning mamlakat xarakterli qishliq operatsiya harakatining bir parchasi bo'lsa-mu, ammo Uyg'ur elidagi qishliq operatsiyaning Xitoyning boshqa joylaridan farqli xarakterlarga ega ekanligini qayd qilmoqda. Ularning qarashicha, qishliq operatsiyaning rayondagi bexatarligi murakkab joylarga bo'lgan boshqarishni kuchaytirishi Uyg'urlar to'plashib yashaydigan joylarni nishon qildi ekan. Shuningdek, 2017 yildan beri lagerlarning vahimasi ostida yashayotgan Uyg'urlarga bo'lgan besimni texmi ig'irlashtirdi ekan. Amerikadagi Uyg'ur kishilik huquq qurilishining tadqiqot direktori doktor Henrik Shejevskiy Xitoyning mamlakat xarakterli qishliq operatsiyasining boshqa joylarda ma'lum konkret bir to'pni nishon qilmaganligini ta'kidlaydi. Henrik Shejevskiy mundaq deydi. Bu harakatning Xitoyning boshqa o'lka va rayonlaridagi harakat bilan bo'lgan farqi shuki, bu shu rayonlardagi ma'lum bir konkret aholi to'pini nishon qilmaydi. Agar siz terrorlik va bo'lgunchilik deganingizda Uyg'urlarni ko'rsatgan bo'lasiz. So when they talk about this winter crackdown, Endi Shejevskiy yana shunga rayondagi doiralar bu qitimliq qishliq bostirish yoki qishliq operatsiya haqida so'zlaganda ular konkret bir to'pni ko'zda tutmoqda. Biroq bu Xitoyning boshqa joylarida undaq emas. Mana bu mazkur rayondagi qishliq operatsiyaning boshqa o'lkalardan farqlangan oshqushliq nuqtasidir deydi. Uyg'ur elidagi jamoat xavfsizlik apparatlarining qishliq operatsiya harakati Xitoy jamoat xavfsizlik ministrligining o'tgan yili 11 oyda o'tirg'a qo'ygan mamlakat xarakterlik qishliq operatsiya harakatining bir parchasi bo'lib, Uyg'ur Abdunum rayonlik jamoat xavfsizlik nazorati Xitoy jamoat xavfsizlik ministrligining o'rinlashtirishining orqasidan rayondagi har qaysi jamoat xavfsizlik tarmoqlariga yig'in ichib, qishliq operatsiya harakatini boshlashning konkret tadbirlarini o'rinlashtirgan. Şinjan gazetining bu vaqtdagi bir xabarida yig'inning 2024 yil qish fasli va 2025 yillik chag'an mazgilidagi jamiyat bexatarligiga qat'iy kafolatlik qilishni talab qilganligi ilgari surilgan edi. Biz 8 yanvar kuni Qumul Everg'ol rayonlik jamoat xavfsizlik idorasining ishxonasi bilan aloqalashib, bu qitimliq qishliq operatsiya harakatining zarba berish nishoni va ko'lamiga doir savollarni so'ragan edik. Lekin telefonimizni qabul qilgan bir ishxona xodimi savollarimizga javob berishni rad qildi. Tunji Shingdong的规模和我们那个什么那个有专门的外宣部门 uning ko'rsatishicha savollarimizga u javob bermaydi ekan. Uningga faqat tashqi tashviqot o'rinlari javob beradi ekan. Bu xodim buningga mening javob berish huquqim yo'q deb ko'rsatdi. 这个我没有权答复。 Uyg'ur Abdunum rayonlik jamoat xavfsizlik nazoratining o'tgan yili chaqirgan qishliq operatsiyani o'rinlashtirish yig'ini yangi davrdagi Fengchao tajribasida ching turib va uni taraqqiy qildirib, o'z joyida boshqarish mas'uliyati, ko'p xil hal qilish mexanizmining yo'lga qo'yilishini ilgari surish, xalq ichidagi masalalarni vaqtida va unumli hal qilishni talab qilgan. Halbuki James Town fondi qarmog'idagi Xitoy majmuasining bosh muharriri Qo'shimcha Xitoy programmasining mudiri Aran Hopning James Town fondi to'g'rida e'lon qilgan bu vaqtdagi dokladida ko'rsatilishicha, Xitoyning bu qitimli qishliq harakati texnik ko'p odam kuchini, ham ko'lamlashgan texnologiya kuchini safarbar qilib, kompartiya davlat apparatlarining oldini olish xarakterlik bostirishi va masalalarni bir holda hal qilish iqtidorini kuchaytirishni chiqish qilmoqda ekan.
Lekin Amerikadagi George Washington Universitetining professori, xalqaro taraqqiyot tadqiqot programmasining direktori Sean Roberts navbatda Uyg'ur aynida bexatarlikni yanada kuchaytirishga bir bo'shliq yoki bir mumkinchilik qolmaganligini ta'kidlamoqda. It's difficult to make the situation much worse. Sean Roberts 7 yanvar ziyoratimizni qabul qilganda Uyg'ur aynida vaziyatni buningdan qattiq qilaman deyish bek mushkul. Ya'ni qanday qo'shimcha tadbirlarning borligini bilmayman. Chunki rayonda bexatarlikni saqlashning barliq tadbirlari ilinib bo'ldi. Sean Roberts xavfsizlashtirishning buningdan ortiq bo'lmaydiganligini ta'kidlaydi. I don't know whether they're Bunun texnik ko'p tadbirlarga yo'l ochmasligini bilmayman, ammo bu rayonning xavfsizlashtirilishi buningdan ortiq bo'lmaydi deydi. Halbuki yana ba'zi analizchilar qishliq operatsiya mamlakat xarakterli harakat bo'lsa-mu, ammo Uyg'ur eli uning nuqtaliq rayoni bo'lganligini qayd qilmoqda. Beijing bahori jurnalining oliy maslahatchisi, Amerikadagi Xitoy vaziyat analizchisi Xopeng apandi bunday deydi. Bu qitimli qishliq harakat so'zda mamlakat xarakterlik deyilsa-mu, ammo har qaysi joylarda farqli elib berilmoqda. Nihoyat aniqki, Xinjiang uning nuqtaliq rayonidir. Xinjiang rayonida bu harakatga doir xabarlardan Xinjiang jamoat xavfsizlik tarmoqlarining bu harakatni texmi qattiq qilib berayotganligi ma'lum. Xopeng apandi yana bu harakatning nima uchun yangi yil va Chag'an bayrami mezgilida ilib berilganligi haqida to'xtalib bunday deydi. Aniqki, bu harakat Xinjiangda Uyg'ur va shunga o'xshash yerlik millatlarni nishon qilgan. Doiralar hamma odam bayram bilan oldirish bo'layotgan bir paytda bu harakat orqali yerlik millatlarga bo'lgan kontrollikni shundaqla bu millatlarda paydo qilgan vahimaning unumini texmi kuchaytmoqchi bo'lmoqda. Xopeng apandining qarashicha bu harakatning azaldan qattiq bostirilayotgan Uyg'urlarga qaratilishi xatarlik signal bermoqda ekan. Hukumat bu harakat orqali hech qanday masala bo'lmasa-mu, masala paydo qilmoqchi. Ular sizni bir taraf qilishning bahonasini izlayotganda qiladi. Shunga bu tashqi dunyoning diqqat qilishiga tegishli intayin xatarlik signaldir. Bu qitimli qishliq operatsiya harakati Xitoyning iqtisodiy kasatlashib, o'ymilik bozori krizisga patgan. Ishsizlik kuchayib, Xitoy jamiyatidagi muqimsizlik omillari ortgan. Xitoy hukumatı Uyg'ur ayniga texmi ko'p sayohatchi va mablag' solg'uvchilarni jalb qilish uchun tirishayotgan. O'xshash bir vaqt yana Xitoyning Dahua, Haykang shirkatiga o'xshash yuqori texnikalik korxonalar Uyg'ur elidagi hamkorlik turlariga xotim bergan bir paytda qanot aydirilmoqda. Halbuki Uyg'ur kishilik huquq qurilishidagi Henrik Shajaviski doiralarning qishliq harakat orqali kishilarga bu rayon yanada bizning kontrolligimizda degan signalni bermoqchi bo'layotganligini ta'kidlaydi. It's also signaling to others. Henrik Shajaviski bu yerda yana boshqalarga bo'libmi mablag' solg'uvchilarning va kishilarning bu rayonga kelishiga qarata bu rayon yanada davlatning kontrolligida ekanligidek signalni bermoqchi. Bu yana mazkur rayondagi har qanday o'zgarishda yanada bu rayonning bexatarligiga davlat mas'ul degan signaldir. Bu signal nuqul Uyg'urlarga emas, balki boshqalarga ham berilmoqda. Ma'lum bo'lishicha, Xitoyning bu qitimqi mamlakat xarakterli qishliq operatsiya harakati 11-oyning boshlarida Xitoy Kompartiyasining bosh sekretari Shi Jinpingning Guangdong o'lkasining Juhay shahrida bir kishining avtomobil bilan oz deganda 35 kishini so'qib o'ldirish voqeasiga qarata bergan ko'rsatmasiga asosan boshlangan. Shi Jinping shu qitimliq ko'rsatmasida barliq rayonlar va aloqador tarmoqlarning cho'nqur tajriba saboqlarini elishi va xulosa chiqarishi, xatarning bir holatida oldini olishni ham kontrol qilishni talab qilgan. Shi Jinping yana doiralarning ziddiyat va ixtiloflarini vaqtida bir taraf qilib, oshqun voqealarning qat'iy oldini olishni, xalqimizning hayotiy bexatarligi va jamiyat muqimligiga kapolatlik qilishni o'tirib qo'ygan edi. Yaqında Turpan Yanxi qadimqi qabristonligidan bundan 2700 yil ilgirki qadimiy egar tepilgan. Tadqiqotchilar bu egarning dunyo bo'yicha eng qadimqi egar ekanligini o'tirg'a qo'ymoqda. Navbatda diqqatinglar Shvetsiyaning Stokgolm shahridagi obzorchimiz Navbaharning bu vaqtdagi obzor maqolasida bo'lsin. Obzordagi qarashlar avtorning o'ziga tabe bo'lib, radiomizga vakillik qilmaydi. Yaqında Amerika Dövlətlik Coğrafiya Cəmiyyətinin nəşr əfkarı bolğan Dövlətlik Coğrafiya jurnali torbeti 2024-ci yildagi dunyoviy möcüzə xarakterlik 7 çoğ arxeologiyalik bayqashni e'lon qilgan. Bu bayqashlarning ichida 2023-ci yil Uyg'ur elining Turpan təvəsidagi Xitoycha Yanxay deb atalgan qabristonlikdan tepilgan ot egirimi bor ekan.
Бүгінгі күндә Xitoy хөкүмәт даирәләре уйгырлар ва уларның этник тәркибләре хакында сөз булынганда уйгырларны түрк йылтызыдан айырып караш, Xitoy мәнбәлек тарихы баглаш яки мәдәният мирасларын Junqua milleti ortaq gavdisi ideologiyasiga mos holda Xitoy markazchilik nuqtai nazari bo'yicha sharhilash ideyalarini kuchab tashviq qilmoqda. Bu xil vaziyatda dunyo ilm sohasining Uyg'ur elidan tepilgan arxeologiyalik tarixiy buyumni insoniyat mo'jizasi qatorida ko'rib, baho berishi Uyg'urlar uchun ham ahamiyatga egadir. Xabarda aytilishicha, Turpan oymanliqidan bayqalgan bu egar qurg'oq muhitning ta'sirida bugungacha saqlanib qolgan ekan. Mazkur egar ayol jasad bilan birga hamdafn qilingan bo'lib, radiokarbon tekshirishi orqali aniqlash natijasida egarning yil davri milodiyadan burunqi 727-yildan 396-yilgacha bo'lgan davrga oid ekanligi bekitilgan ekan. 2700 yillik tarixga ega bu egar ilgari dunyo bo'yicha eng qadimki egar hisoblangan Altay tog'larining sharqiga joylashgan Pazirik qo'rg'oni xarobiligidan tepilgan Sak Siktaylarga, ya'ni Iskit yoki Sikif deb ataladi. Tava deb hukm qilingan egarning milodiyadan burunqi 5-asrga tava yil davridanmi uzun bo'lgan tarixi bilan dunyo bo'yicha eng qadimki egar deb nom olgan. Bu qadimiy egarning kala terisidan yasalganligi ma'lum bo'lib, ichiga kiyik, to'ga qatorliq hayvonlarning junglari va samallar to'shqizilgan yumshoq egar ekan. Mutaxassislarning ko'rsatishicha, Pazirik egari bilan selishtirganda turpandan tepilgan egarning ichiga to'shqizilgan materiallarning tannarxi xeylilar arzon ekan. Mazkur egar haqida arxeologiyalik tadqiqot elib borgan Zurich universiteti tadqiqotchisi Patrick Wertmanning bildirishicha, odatda arxeologiyalik qidirishda egar ko'p uchirmaydigan moddiy buyumlardan ekan. Chunki yillarning o'tishi bilan egarning organik tarkiblari chirib ketgachga saqlanib qola olmaydi ekan. Shunga bu sababdan Taklamakan cho'lligining girvaklaridan ot egarining tepilishi bir mo'jiza xarakterlik ish ekan. Olimlar yana jasad so'ngini analiz qilish orqali egar bilan birlikda dafn qilingan ayolning davomli ot minib yurishga odatlangan bo'lishi mumkinligini ta'kidlaydi. Bu biz uchun intayin muhim nuqta bo'lib, ilgari faqatla erlar urushga qatnashish yoki qatnash quroli uchun ot qo'llanadi degan ko'z qarashni og'dirib tashlash bilan birga, ayni vaqtda ot minishning Turpan o'ymonligida yashagan ayollarning kundalik turmushining bir parchasi ekanligi haqida bu ma'lumot beradi. Tadqiqotchilar ayol jasadga tava egar bo'lsin yoki ilgari subeshi va zag'ulluq qadimiy qabristonliklardan tepilgan er kishiga tava egar bo'lsin, yasilishi va shakl jihatdan asosan ko'p farqlanmaydiganligini, egarning cho'ng kichikligi va ig'irligi butunlay ot minguchining salohiyati va kasbiga qarab belgilanadiganligini ilgari suradi. Egarning puxtaligi va chidamchanligini ko'zda tutgan holda, yuqori saviyada yasalgan qo'l hunarvanchilikning moddiy paketi bo'lgan bu egar yolg'iz ayni vaqtdagi terichilik kasbining taraqqiyotidan xabar berib qolmay, balki yana o'z navbatida shu davrdagi yerlik kishilarning egar, ot va ot minguchi o'ttirisidagi giralishib ketgan ishki munosabatni egallaganligini bildirdi. Shundaqla ularning yuksak ong saviyaga ega xalq ekanligidan derak beradi. Garchi insoniyatning ot ko'ndirish va minish tarixining qachon shakllanganligi haqida ko'p xil qarashlar mavjud bo'lsa-mu, ammo olimlar birdak 3000 yillardan kam emas tarixga ega ekanligini muayyanlashtiradi. Halbuki egar yasash tarixi bir qancha asrlardan keyin barliqqa kelgan madaniyat ixtirosi deb qaraladi. Agar tarixda egar yasash hunarini egillagan millatlar bo'lsa, shak shubhasiz holda shu jamiyatda egarga munosabatlik bo'lgan boshqa kasb va ishlab chiqarish egiliklarining tang qadamda mavjud bo'lib turganligini gavdalantirib beradi. Bundan burunmi Uyg'ur elining o'xshamagan joylarida elib berilgan arxeologiyalik tekshirishlar natijasida ot bilan birga dafn qilish odatiga o'xshash madaniyat hodisalari, qiyotash sizmalari, qo'y terisidan yasalgan chavgan to'p, qamcha, o'tuk
va dunyo bo'yicha eng qadimgi tarixga ega ishton qatorliq Markaziy Osiyo xalqlarining otliqlar madaniyatini aks ettiradigan bir qism moddiy paketlar bayqalgan edi. Uyg'ur xalqining ot madaniyati va uningga oid urf-odatlarini aks ettiradigan mazmunlar arxeologiyalik tepilmalardan boshqa yana yozma yodigarliklar, xalq eg'iz adabiyoti va turkiy tillar divoniga o'xshash qomuslardanmi o'rin olib, ta bugungacha Uyg'ur xalqining har bir turmush detallarida alohida ifodalanib turadi. 20 asrda Uyg'ur qo'l hunarvanchiligining namoyandasi sifatida saqlanib qolgan taqchilik va sarrobchilik kasblarining taraqqiyotini hargizmi tarim o'ymonligining o'rta asr madaniyati va uningdan burungi milodiyadan ilgariki zamonlarga oid qadimki zamon madaniyatining ta'siridan ayirib qarag'ila bo'lmaydi. Tadqiqotchi Patrik Vertman Turpan Pichan təvəsidən tepilgan qadimki egarning Altay tağları etikidagi iskit va saklarning ot yaylaq madaniyatining Tangri tağları etikiga ta'sir ko'rsatish hodisasi deb qaraydi. Darvaqa bu qadimiy egar bizga Altay bo'zqirlaridan tarqalgan ot madaniyatining Turpan o'ymonliqida aks etganligini ko'rsatib berish bilan birga chorvachilik, ovchilik, qo'l hunarvanchilik va to'qimachilikdan iborat kasblarning mavjudligidan xabar beradi. Shundaqla ayni vaqtdagi jamiyat ahvolini tushunishimizda yordamchi rolini o'taydi. Qadimiy egar shuni isbotlaydiki, Turpan o'ymonliqida yashagan qadimiy qabilalar yolg'iz ko'chman chorvachi xalq edi degan ko'z qarashlarga xotima berib, yerlik xalqlarning ultraqlashish madaniyatini belgilik darajada taraqqiy qildirganligini faraz qilishga bo'ladi. Qadimki egarning tepilishi yana bir jihatdan dunyo ilm sohasini Markaziy Osiyo, jumladan Turpan va tarim o'ymonligining qadimki madaniyati ustida qayta o'ylanishga, tadqiq qilishga chaqiradi. Bilginimizdek, Xitoy tashviqotlari va bir qism chet ellik tadqiqotchilarda Uyg'ur tarixiy madaniyatining manbasini O'rxun Uyg'ur xonligi yemirilgandan keyingi tarix bilanla izohlashga tutinishdek g'ayri tarixiy xohishlar mavjud. Uyg'ur olimi Abdushukur Muhammad Emin Markaziy Osiyo inson turkumlarining etnologiyalik tadrijiy taraqqiyotida qadimki Dingling qabilalarining andronop Aryallarning turkiy xalqlarga aylanishidagi muhim bir tip ekanligini, Uyg'urlarning muhim etnik manbasi ekanligini ta'kidlagan. Turpandan tepilgan qadimki egarga qaytib kelsak, tarixiy materiallarga asosan egarning yil davri bilan o'xshash davrlarda Turpan o'ymonliqida Dingling va Teli qabilalarining yashaganligi ma'lum. Bu bir dona qadimiy egar bizga Uyg'ur millatining gavdasini shakllantirgan qadimiy qabilalarning tarixiy izlarini yetkazib berdi. Xitoy hukumati garchi Uyg'ur elidan tepilgan arxeologiyalik buyumlarni Xitoy manbalik tarixga bog'lash yoki Xinjiang azaldan Xitoyning ayrilmas bir qismi safsatisi ramkasi bo'yicha sharhlashga urinsimi, ammo ilmiy faktlar oldida yanada dunyo jamoatchiligining ko'zini to'sib qola olmaydi. Hürmetli radio anlıqçılar, Dünya Uyghur Qurultayı başçılığındaki 50'den artıq Uyghur təşkilatı yaqında Çexiyanın dövlət rəisi Peter Paul'a uçuq xat elan qılıb, onu Xitay türməsindəki Uyghur ziyalisi İlham Toxti və şundaqla Uyghurlarning kişilik hüquqini qo'lga keltirish yo'lida faoliyat ko'rsatayotgan Dünya Uyghur Qurultayini Nobel tinchlik mukofoti nomzodligiga ko'rsatishni talab qilgan. Ular xitida nomzodlikqa ko'rsatishning Uyg'ur xalqi duch kelayotgan qirg'inchilikqa xalqaraning diqqatini tortishda muhim rol o'ynaydiganligini ta'kidlagan. Tunda bu vaqtdagi tafsiliy uchurni ixtiyoriy muxbirimiz Habibulladan anglaysizlar. Her yili devlet rahbarları, parlament a'zolari, Nobel tinchlik mukofoti sohiblari ve danliq akademiklar dünya miqyosida tinchlik ve texmi güzel bir dünya barpo qilish uchun tirishayotgan shaxs ve tashkilotlarni Nobel tinchlik mukofotiga nomzodlikqa ko'rsatadigan bo'lib, Dünya Uyg'ur Qurultayı boshchiligida 50 dan ortiq Uyg'ur tashkiloti 7 yanvar kuni Chexiyaning davlat raisi Peter Pavel ve onundan boshqa bir qancha demokrat
demokratik davlatlarning rahbarlariga İlham To'xti va Dunyo Uyg'ur qurultayini Nobel tinchlik mukofoti nomzodligiga ko'rsatishni talab qilib ochiq xat yozgan. Bu ochiq xatda professor İlham To'xti Xitoyda xalqning asos huquqi og'ir daxli taruzga uchrayotgan ahvolda va kunsari kuchayayotgan bostirishlar oldida Uyg'ur xalqining huquqini tashabbus qilish orqali hayotini texmi odil jamiyat barpo qilishga bag'ishladi. Shuni tushundirdig'ini uning adolatga bo'lgan tavranmas irodasi Xitoy hukumati tomonidan tahdid deb qorilib 2014-yili 1-oyning 14-kuni bo'lgunchilikka qutratqulik qilish jinoyati bilan ayblanib qo'lga olindi. Uning kishilik huquqqa qo'shgan to'hfasini taqdirlash uchun 2019-yili Yevropa parlamenti tomonidan Sakharov mukofotiga va 2019-yili yana Václav Havel mukofotiga erishdi. Uning irodasi kishilik huquq kurashida umid va ilhom bag'ishlaydi deb yozilgan edi. Biz bu munosabat bilan Dunyo Uyg'ur qurultayi raisi Turg'unjon Alovdinni ziyorat qildik. U radiomiz orqali anglarmanlar bilan Dunyo Uyg'ur qurultayi va İlham To'xtini Nobel tinchlik mukofotiga nomzod ko'rsatishning ahamiyati haqidagi o'zining ko'z qarashini o'rtoqlashdi. Hozirgidek dunyo vaziyatida tiz o'zgarishlar bo'layotgan vaqtda Uyg'ur masalasini xalqaro sahnada kun tartibida tutib turish bek muhim. Shuning uchun Dunyo Uyg'ur qurultayi İlham To'xtini va Dunyo Uyg'ur qurultayini Nobel tinchlik mukofotiga nomzod ko'rsatish bu orqali xalqaroning kun tartibini yana Uyg'ur masalasiga qaratish maqsadida bu haqda lobby faoliyatlarini boshladi. Uchoq xatda yana bu 50 dan ortiq tashkilot Dunyo Uyg'ur qurultayining diasporadagi eng chong vakillik Uyg'ur tashkiloti bo'lish sifati bilan 20 yildan ko'proq vaqtdan buyon Uyg'urlarning haq huquqini ilgari surish va qo'g'dashning oldingi safida hormay talmay tirishib, dunyoning Uyg'ur qirg'inchiligiga bo'lgan to'nishni ilgari surib, kishilik huquq, demokratiya va qonun bilan idora qilish uchun kurash qilishga to'p qo'shganligini, buning zulmga qarshi tinchlik bilan kurash qilish kuchining isboti ekanligini o'ttirg'a qo'ygan. Dunyo Uyg'ur qurultayi muavin raisi, Dunyo Uyg'ur qurultayi vaqfisi raisi Abdurashid Abdulhamidmo o'zining bu vaqtdagi qarashlarini radio anglag'uchilar bilan o'rtoqlashib o'tdi. İlham To'xti va Dunyo Uyg'ur qurultayi Uyg'ur xalqininki haq huquqlarini qo'lga keltirishni tinchlik bilan xalqaro nizom va prinsiplarga tayangan asosda qo'lga keltirishni nishon qilgan, buni asosiy harakat prinsipi sifatida ilib borgan. Endi bo'libmi 2017-yildan boshlab Sharq Turkiston masalasi dunyoning kun tartibida oldingi o'rinda turayotgan bir masala bo'lgan edi. Afsus, har xil to'qinishlar, urushlar Uyg'ur masalasiningki xalqaro kun tartibdan bir tuvallab ketishiga sabab bo'ldi. Nobel tinchlik mukofotiga nomzod qilib ko'rsatilishi Uyg'ur xalqining hozirmi davom qilayotgan bu irqiy qirg'inchilikni xalqaroda yana bir qatim kun tartibga keltirish, Uyg'ur masalasining xalqaroda yana bir qatim yuqori pallaga ko'tarilishini qo'lga keltirish jihatdan ahamiyati bor. Peter Pavelga yozilgan bu ochiq xat yana 2017-yildan boshlab xohlagancha qo'lga olingan yoki g'oyib qilib etilgan Uyg'ur ziyolilari Doktor Gulshan Abbas, Raila Davud, Doktor Toshpo'lat Tiyib, Doktor Xolmurod G'upur qatorliqlar misol keltirilib, Uyg'ur xalqi duch kelayotgan qirg'inchilik va Xitoyning bostirish siyosatini to'xtatish uchun xalqaroning diqqati va tashabbusiga jiddiy muhtoj ekanligi alohida ta'kidlangan. Bu munosabat bilan ziyoratimizni qabul qilgan Uyg'ur akademiyasi bosh kotibi, Dunyo Uyg'ur qurultayi ijroiya komiteti muavin raisi Abdulhamid Qaraxon o'zining bu vaqtdagi ko'z qarashlarini anglarmanlar bilan o'rtoqlashdi. Ma'lum bo'lganidek, İlham To'xti apandi Xitoydagi mustabid va diktator bir davlatda millionlarcha kishi so'zlashga jur'at qilmayotgan haqiqiy ahvollarni dodillik bilan maydonga chiqib o'tirib qo'ygan, g'oyat zo'r jasorat va fidokorlik ko'rsatgan bir Uyg'ur tadqiqotchi. U Xitoyning avtonomiya siyosatining yolg'on va soxta mohiyatini o'zining ilmiy emgaklari va amaliyoti orqali isbotlab bergan, Uyg'ur xalqiga Xitoyning sungan avtonomiyasining yolg'on ekanligini, Uyg'urlarga mustaqillikdan boshqa yo'lning yo'qligini o'zining amaliy hayoti orqali ko'rsatib bergan bir haqiqiy ziyoli.
Dünya Uyghur Qurultayımı 20 yıldan beri vatanning hürlikini amalga oshirishni o'ziga g'oya qilib harakat qilayotgan va g'arb davlatlarining nazarida Uyg'urlarga vakillik qilayotgan bir organ. Shaxsan men Uyg'ur masalasi xalqaro sahnalarda kun tartibdan tushib kelayotgan mushundoq vaqtda Dünya Uyghur Qurultayini va Ilham To'xtini Nobel tinchlik mukofotiga nomzod ko'rsatish Uyg'ur xalqining siyosiy, ijtimoiy va milliy huquqlarini qo'lga keltirishda va xalqaro jamiyatning Uyg'urlarni qo'llashiga erishishda nihoyat zo'r rol o'ynaydi deb qarayman. 50-ci təşkilatның imzasidagi bu xatda yaqinqi yillardan buyon Uyg'urlarning kishilik huquq harakati barğancha xalqarada e'tirof qilishga erishayotganligi ta'kidlanib, professor Ilham To'xti va Dunyo Uyg'ur Qurultayini nomzodlikka ko'rsatish Uyg'ur olimlari va Uyg'ur tashkilotlarining kishilik huquqni qo'g'dash va demokratiyani ilgari surish, kishilik huquq va insoniy qadr-qimmat uchun bo'shashmay tirishchanlik ko'rsatganligini e'tirof qilganlik bo'lganligi alohida ifodalangan. Dunyo Uyg'ur Qurultayi sobiq raisi Dulqin Aysa bu haqda to'xtaldi. İlham To'xti va Dunyo Uyg'ur Qurultayini Nobel tinchlik mukofotiga nomzod ko'rsatishning xalqarada Uyg'ur davosiga bo'lgan qiziqishni xalqaradagi qonuniy asosini kuchlantirish jihatda intayin muhim ahamiyatga ega. Chunki dunyoda yuzlagan hatto minglagan o'xshash bo'lmagan kishilik huquq, demokratiya, tinchlik haqida berilgan mukofotlar bo'lgan bo'lsa-mu, ammo Nobel tinchlik mukofotining o'rni boshqa. Xitoy hukumatı Uyg'ur tashkilotlarini bo'lib Dunyo Qurultayini terrorist tashkilot deb obrazini zedilashtirishayotgan bir vaqtda Ilham To'xtini bo'lsa bo'lgunchi deb muddatli qamoq jazosi hukm qilib, bu orqali butun Uyg'urlarni, Uyg'ur ziyolilarini yo'q qilishning bir asosini tayyorlayotgan vaqtida bunday bir xalqaro mukofotga nomzod ko'rsatishning o'zi xalqarada Xitoy hukumatining naqadar yolg'onchi bo'lganligini, Uyg'ur harakatini, Uyg'ur ziyolilarini, Uyg'ur faoliyatchilarini bostirishda qanday qonuniy asoslarga tayanmay faqat diktator kuchini qo'llanib yo'q qilishni qilishayotganligidan iborat bir yolloqni aks ettirib ekib berishdimi tarixiy ahamiyatga ega. Nobel mukofotiga kandidat ko'rsatishning nurg'unlagan shartlari bor. Uning salohiyatli insonlar bor. Davlat rahbarlari, hukumat raislari, Nobel mukofotini olgan parlament a'zolari shunga o'xshash ko'rsatiladi. Bu ochiq xatga imzo qo'ygan tashkilotlardan biri Norvegiya Uyg'ur komiteti bo'lib, komitet raisi Xalchan Mamtimin o'zining bu vaqtdagi ko'z qarashlarini radio anglovchilar bilan o'rtoqlashdi. Sharq Turkiston xalqi bir asrga yaqin Xitoyning mustamligi qirg'inchilikka uchrab keldi. Ammo hammadan echinchlik bo'lgani bizning vatanda dunyoning boshqa joyidagi xalq o'xshash mustamlik qilg'uvchilarga qarshi kurash qiladigan yoki faoliyat qiladigan imkoniyatimiz bo'lmaganligi uchun dunyoga va dunyo davlatlariga Sharq Turkistonning mustamligi jarayonida duch kelayotgan Xitoyning qarniyatlarcha yutuli siyosati va assimilyatsiya qilib yo'q qilish, kollektiv holda turma lagerlarga solab bostirishdek qirg'inchilik siyosatini hozirgidek diplomatiya orqali tunishtirish elib berib, Yevropa davlatlariniki qo'llashi, irqiy qirg'inchilik deb tunishni qo'lga keltirdi. Bundaq bir ahvolda bu qo'llash va tunishni texim ko'p davlatlarga e'tirof qildirish uchun Dunyo Uyg'ur Qurultayi va Ilham To'xtining Nobel mukofotiga nomzod qilib ko'rsatilishi to'limi muhim. Biz natijada Xitoyga qarshi bir istutaksiz jangda. Bundaq ahvolda Sharqiy Turkiston xalqining hurligi, vatanning mustaqilligiga yaqinlashtiradigan yoki shu manzilga ko'taradigan har qanday diplomatik faoliyat va xalqaro sahnalardan eng ustunlik bilan foydalanish biz uchun to'limi muhim. Hozirgacha Uyg'ur tashkilotlaridan Uyg'ur kishilik huquq qurilishi, Uyg'ur harakati 2022-yili, Dunyo Uyg'ur Qurultayi 2023 va 2024-yillari, Kanada, Norvegiya va Italiyaning parlament a'zolari va Kengash palata a'zolari tomonidan Nobel tinchlik mukofotiga nomzodlikka ko'rsatilgan edi. Ilgari bo'lsa, Dunyo Uyg'ur Qurultayining sobiq raisi Robiya Qodir xonimmi bir qancha qatim Nobel tinchlik mukofoti nomzodi bo'lgan edi. Yaqindan buyon chet el taratqullari va chet ellardagi mustaqil analizchilarning Xitoy vaziyati haqidagi analizlarda Xi Jinping hukmronligidagi Xitoy hukumatining yemirilishga qarab yuzlanganligini kuchaytiradigan omillarning salmog'ining bag'ancha ish berayotganligi haqidagi xabar analizlar ko'paymoqda. Texniklar tuanda Germaniyadagi ixtiyoriy muxbirimiz Akramning bu haqdagi ma'lumotida bo'lg'ay. 5 yanvar Fransiya Ovoz radiosi e'lon qilgan 2025-yildagi Xitoy kommunistik hokimiyatining ochiqishliq so'zi Yemirilish nomli xabarda bayon qilishicha, Tayvan Davlatlik siyosat universiteti xalqaro munosabatlar bo'limining tadqiqotchisi Song Goching Xitoyning 2025-yildagi vaziyati to'g'risida to'xtalganda, buni yemirilish degan bir so'zga yig'inchoqlab ifodalashga bo'ladi degan va uning sabablarini tuvandikidek o'ttirib qo'yib o'tgan. Xi Jinpingning oxirgi qatim o'zini ko'rsatganda namoyon qilgan chiroy ifodasida kuchlik bir tashvishlik kayfiyat mavjud bo'lib,
Ши Цзиньпиннің саламатлык мәселесі әмелиятта Xitoy Kommunistik Partiyasының кризисқа петіші білен бевасты мünasebetlik ekan. Yaqindan buyon Xitoy harbiy sohasining gazetlarida arqa-arqadan maqolalar e'lon qilinib, kollektiv idora qilish shuarlari o'ttirib qo'yilgan. Deng Xiaoping bayrog'ini ko'tarib olib, Shi Jinpingning bayrog'iga qarshi turish taktikasi bilan ilgari surilayotgan bu fikrlar Shi Jinpingning Markaziy harbiy ishlar komitetini idora qilish mas'uliyatiga qarata jang e'lon qiladi ekan va Shi Jinpingning huquqiga nisbatan shubha paydo qiladi ekan. Xitoyning tashqi strategiyasining zavalligi yuz tutishi. Shi Jinpingning namunalik ijodiyati bo'lgan bir belbog' bir yo'l qurilishi mag'lubiyatga uchragan. Bu qurilishga saladigan mablag'ning yetishmasligi, qarz qaytarishning barg'ansiri qiyinlashishi, uningga a'zo bo'lgan davlatlardagi kunsiri kuchayotgan Xitoy dushmanligi iqimi va har turli to'salg'ular bu atalmish taqdirlashlar o'rtaq gavdasini hozir ofatga uchraganlar o'rtaq gavdasiga aylantirib qo'ygan. Uning ustiga yaqinqi mezgillardan buyon Xitoyning strategiyalik hamrohlarining hammasini nasib bosgan. Hamas va Hizbullahning mag'lubiyati, Eronning shumshib qilishi, Suriyada Asad hokimiyatining yiqilishi qatorliqlar Xitoyning tashqi siyosatining zavalligi yuz tutganligining bishoratlari bo'lib qolgan. Ba'zilar hatto Asadning buguni Shi Jinpingning atisi bo'lib qolamdi degan savollarni o'ttirib qo'yishgan. Yevropa İttifaqının Xitoy mallariga tamojni beji qo'yishi, Trumpning boj siyosatini amaliylashtirish oldida turishi, xalqaro kommunizmga qarshi ittifoqning allaqachon shakllanishi, yillardan buyon har tarafga shiltin atgan Xitoyni to'liq muasira ichiga ilib bo'lgan. Dunyo Uyg'ur qurultayining raisi Turg'unjon Aloviddin apandi bu masala haqida o'z qarashlarini bayon qilib o'tdi. Xitoy hokimiyatining bir yo'l bir belbog' degan bu sapsatisi azaldilla uylik tug'ilgan bir sapsata. Xitoy bu orqali O'rta Osiyo va Yevropaga tutashgan yo'nalishdagi davlatlarni o'zining ta'siriga elish maqsadida o'tirg'i chiqargan Xitoyning bir sapsatisi. Atrofdagi davlatlar Xitoyning bu razil maqsadini tushunib yetgandan keyin buningga ko'plagan davlatlar ko'ngil bo'lmagan va buning aslida ostida Xitoyning razil niyatining yushinganligini asta-asta sezishga boshlag'achqa bu qurilishmi bitchit bo'lib kun tartibdan tushib qoldi. Endi Xitoyning o'rta sharqdagi ittifoqdoshlari asta-asta mag'lubiyatga uchradi. Eron mag'lubiyatga uchradi. Suriyada Asad mag'lubiyatga uchradi. Uningdan boshqa Xitoyga yaqin diktator davlatlarmi hozir bosh ko'tarilmas holga qoldi. Hatto diktator Xitoyga yaloqchilik qilib Xitoydan qo'llayotgan, Xitoydan umid kutayotgan ba'zi bir tashkilotlarmi, ba'zi bir organlarmi Xitoydan umidini uzib, ular mag'lubiyatga uchradi. Rossiya mag'lubiyatga uchrayotdi. Xitoyning geosiyosiy jihatdagi mag'lubiyati. Xitoy 2023 yildan ilgari dunyo siyosiy sahnasida bo'ra diplomatiyasini yo'lga qo'yib kelgan bo'lsa, endilikda kesel mushuk diplomatiyasini ijro qilishga boshlagan. Chunki Xitoyning izchil holda Rossiya tarafida turishi, O'rta Sharqdagi mag'lubiyati, qo'shni ellarga shakllantirib kelgan tahdidlari va g'arbga qarshi siyosatlari uning xalqarodagi obrazini sundirib, dunyo miqyosida Xitoy kommunistik hokimiyatiga shubha bilan qaraydigan vaziyatni borliqqa keltirgan. Dunyo jamoati barbara Xitoyni xalqaro jamiyatning mas'uliyatli bir a'zosi emas, balki geosiyosiyning qotili deb qaraydigan bo'lgan. Qisqasi, Xitoy tarixda ko'rilib boqmagan diplomatik xirqqa duch kelgan. Bu hol muqarrar holda Xitoy kommunistik hokimiyatining qonuniyligiga qarata gumon paydo qiladi ekan va tahdid shakllantirdi ekan. Menimcha Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini bu masalada favqulodda zo'r darajada rol o'ynaydi deb dadil ayta olamiz. Xitoyning xalqarodagi obrazining sunishiga belgilik ta'sir ko'rsatgan omillarning biri Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi va Uyg'ur majburiy emgaki masalasi bo'lib, Germaniyadagi vaziyat analizisi G'ayr Qurbon apandining ilgari surishicha, Uyg'urlar duch kelayotgan fojialar Xitoyning haqiqiy yuzini dunyoga to'ntib bergan xalqlik omil hisoblanadi ekan. Yıllardan beri Xitoy hokimiyati dunyodagi bir qancha nomrod davlatlarniki 1 yillik milliy daromadidan ortiq zo'r mablag' chiqarib, Xitoy davlatini butun dunyoga
tinchlikparvar, hamma boyashat yashaydigan, iqtisodiy taraqqiyot va pul topishning eng yaxshi adresi deb tashviq qilib kelgan. Bo'libmi 2017-yildan boshlab milyonlagan begunoh xalqimizningki jazo lageriga tutqun qilinishi, lagerninki ish sirtida ilib borgan, dunyodagi hech qanday yerda ko'rilib boqmagan zo'r ko'lamlik va talto'kis nazorat, inson qalbidan chiqqan ig'ir qiyin qistoq va xo'rliqlar haqidagi dalil isbotlarningki qadam-qadam maydonga chiqish natijasida Xitoy hokimiyatiningki amaliyotda insoniyat va insonparvarlikka qarshi so'z erkinligi, fikr erkinligi, e'tiqod erkinligi, ya'ni tamomiy insoniy haqlarga, erkinliklarga qarshi bo'lgan vahshiy, zo'migar va mushtumzor haqiqiy mohiyati butun dunyodagi Uyg'ur tashkilotlari va fidokor qarindoshlarimizniki kecha-kunduz tirishish natijasida dunyo miqyosida yillardan beri yasalgan Xitoy hokimiyatiniki, Xitoy davlatiniki saxta obrazini talto'kis bichit qildi. Norvegiyadagi vaziyat analistisi Baxtiyor Umar Efendimu bu haqda qarashlarini bayon qilib o'tdi. Xitoy xalqining iqtisodiy vaziyati. Xitoyning Üçlük degivatqan iqtisadi xilidan buyon muzlagan iqtisodga aylanib bo'lgan. Xitoy jamiyatidagi ijtimoiy iste'mol to'nglab qolgan. Xitoy fuqarolari faqat arzon yemekliklarga pul xarjlab, jinini saqlab qolishning yo'lini tanlashga boshlagan. Bu Xitoydagi bozor egaligining xarob bo'lishini keltirib chiqargan. Xalqaro pul muomala fondining 2024-yillik sonliq ma'lumotlariga asoslanganda, hozir dunyoda 41 davlat iqtisodiy taraqqiy qilgan davlatlar tizimligiga ilingan bo'lib, Xitoy bu tizimlikdan o'rin ololmagan. Birlashgan Davlatlar Tashkilotining taraqqiyot programmasi e'lon qilgan statistikada Xitoy taraqqiy qilayotgan davlatlarning qatorida 75-o'ringa tizilgan. Ma'rif, davolash va ijtimoiy sug'urta jihatlarda Xitoyning taraqqiy qilgan davlatlar bilan bo'lgan farqi barg'ansiri kengaymoqda ekan. Xayr Qurbon Efendi bu haqda mundaq dedi. Albatta, Xitoy davlatininki iqtisod jihatdan singib kirish, monopol qilish, boshqa davlatlarning iqtisodini vayron qilish, harbiy jihatdan atrof davlatlarga ta'sir qatorliqlarmi muhim rol o'ynagan bo'lsa, ammo bularning hech qaysi yupyangi bir ahvol emas. Dunyodagi butun davlatlar Xitoy hokimiyatiniki davlatininki mollarini ishlatayotgan, ularninki shirkatlari o'sha davlatlarda tijorat qildi, ularninki u davlatlarda qilayotgan buzg'unchiliklarning xabari bor, ammo Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi orqali butun dunyo jamoatlari Xitoy hokimiyatiniki qonxo'r, zo'migar va kengaymichi mohiyatini, ojiz millatni qanday xo'rlab yo'q qilgan haqiqiy abdibashirisini to'nib yetdi va bu kishilarni qattiq cho'chitdi va aql keltirdi deb o'ylayman. Xitoy hokimiyatiniki amaliyotda 2-dunyo urushidan keyin eng zo'r darajada tutqun va irqiy qirg'inchilikniki bosh jinoyatchi bo'lganligi haqidagi bu paket kishilarniki aqliga va vijdoniga xitob qildi. İctimai qatlamlardaki parçalanish. Xitoy uzundan buyon kapitalistlar mablag' selish, o'rta burjuaziya egilik tiklash, tuvan qatlamdagi fuqarolar emgak qilishdik an'anaviy egilik usuliga tayanib kelgan bo'lib, navbatda bu sistemaning g'uliga daz ketgan. Xitoydagi ig'ir iqtisodiy buhronlar sababli har qaysi qatlamlarning iste'mol saviyasi biroqla cho'kkan. Faqat 2023-yilda Xitoyda 47 million odam ishsiz qolgan. 2024-yili bir yil ichida ishchilarning 2600 qatimdan ortiq qarshilik voqealari yuz bergan. 2025-yili maktab bitirdigan 12 million 200 ming oliy maktab o'quvchisi ish fursatlari bo'lmaganligi uchun maktab bitiribla pensiyaga chiqdi ekan. Yerlik hokimiyatlarning ig'ir dardi. Xitoy hokimiyatining beshini qatirayotgan ig'ir masalalardan biri har qaysi o'lkalik hukumatlarning qarz qaytarish masalasi bo'lib, zavodlarning taqilishi, uy mulk savdosining gumron bo'lishi, iste'molning tuvallishi butun o'lkalarning iqtisodiy taraqqiyotini palach holga tushirib qo'ygan. Xitoy hokimiyati bu masalani hal qilish uchun zoyim tarqitib, koni qarzlarni yangi qarzlar bilan qaytarish tadbirini yo'lga qo'ygan. Biroq bu tadbir masalani negizidan hal qilishga yaramagan. Yerliklarda bozorning muqimligiga va zoyimlarga nisbatan ishonch qolmagan. Boylar bilan kambag'allar farqining zo'rayishi. Xitoydagi boylar bilan kambag'allar farqining barg'ansiri zo'rayishi Xitoyning jamiyat muqimligiga tahdid shakllantirayotgan asosiy omillarning biri hisoblanadi ekan.
Növbətdə Xitoydakı 960 milyon insanның aylıq o'tirish kirimi 2000 yuandın tövən bo'lib, bütün Xitoydakı umumi baylıqның 99% faqat 1% kishining qo'liga markazlashib qolgan. Uning ustiga Xitoyning harbiy sohadagi chirikligi barg'ansiri avj olgan. Xi Jinpingning chiriklikka qarshi turish ko'rishi nurg'unlagan insonlarning jonijon manfaatiga berib taqalganligi uchun uning xalqni namoratlikdan qutqizish hamda armiyani zamonaviylashtırışqa urinishi unda qulay amalga oshmaydi ekan. Bo'libmi Xitoydagi namoratlar hozirgi ko'rayotgan mushkul kunlari va kelajakka nisbatan umidsizliklari sababli o'z hokimiyatiga gumon bilan qaramoqda ekan. Turg'unjon Aloviddin apandi mundaq dedi. Demek bu diktator hakimiyetinin hamam bir günü mağlup bulduğanlıqının ispatı. Degandek elbette Esad'ın bugünkü günü Xi Jinping'in elçisi buluşu enik. Çünkü diktator, zalim hakimiyet hiç kaçan ebedi tutturab turamaydı. Bu elbette hakikat aldıda mağlup bulup yıkıldı. Amerika'nın Xitoyga yurgizgan jazosinin önemli rolü. 2025 yılı Donald Trump hakimiyetini qo'lga olgandan keyin agar Xitoy qaratilgan tamojna bejini haqiqatan yo'lga qo'ysa, Xitoy iqtisodiy hozirgidan yana yerim hissa tuvallab, uning duch kelayotgan qiyinchiliklari aslab ortadi ekan. Xitoy yolg'iz iqtisodiy jihatda texmo ig'ir zarbaga uchrab qolmay, diplomatiya jihatdan yetim qiladigan bir taqdirga mubtalo bo'ladi ekan. Amerika va uning ittifoqdoshlari hamda Xitoyga mablag' selishga xotim beradigan yo'lni tutadi ekan. Yuqorqi omillar Xitoy hokimiyati 2025 yili duch keladigan mushkulotlarning bir qismi bo'lib, Xitoy yana xalqaro ta'minlash zanjirida Uyg'ur majburiy emgaki sababidan o'ylab baxmagan to'solg'ularga yo'liqishi mumkin ekan. Qadrli radio anglovchilar, Xitoyni yemirtilishga ilib boradigan jiddiy omillarning salmoqining bag'ansiri eshiyotganligiga doir ma'lumotni diqqatingizga sunduq. Germaniyadan Akram anglatdi. Növətdə Uyğur kimligi, Uyğur tili və mədəniyyətini saqlab qilish, hal qılğış məsələgə aylanğan bir paytda O'rta Osiyodagi, bo'libmi Qozog'istondagi Uyğur jamoati orasida bu vaqtdagi qizg'inlikning yanama yuqori ko'tarilganligi ma'lum. Xabarlarga qaraganda Qozog'istondagi Uyg'urlar hozir o'z mashrablari orqali Uyğur kimligini saqlab qilishning ahamiyatini ta'kidlashmoqda ekan. Tunda bu vaqtdagi tafsiliy uchurni Qozog'istondagi ixtiyoriy muxbirimiz O'yg'andan anglaysizlar. Tarixten ayanki, Uyg'urlar qadimidan o'zlarining milliy urf-odatlarini, shu jumladan milliy madaniyatining tomiri bo'lib kelayotgan mashrabni saqlab kelgan. Ammo kommunist Xitoy hokimiyati 1949-yili Uyg'ur elini ishg'ol qilgandan buyon, bo'libmi yaqinqi yillarda Uyg'urlarga qarata irqiy qirg'inchilik yurgizilgandan buyon Uyg'urlarning ona tili, madaniyati qattiq cheklanishga boshladi. Hazır bolsa, bu çekleniş haddidan aşkan bir vaqtda O'rta Osiyo Cumhuriyetlerinde, bo'libmi Qozog'istonda o'tiraqlashgan Uyg'urlar mashrab orqali milliy kimligini saqlab qilishga, uning tarixiy ahamiyati va bugungi kundagi mohiyatini xalq ichida targ'ib qilishga tirishmoqda. Keyingi vaqtlarda joy-joylarda tashkillangan yoshlar mashrablarimi har xil masalalarga bag'ishlangan o'tirishlarni o'tkazmoqda. Shulardan biri 2025 yilning kirishi bilan yaqinda Olmut viloyati Uyg'ur nahiyasining Choqsu yezisida o'tkazildi. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana navbatdagi Cho'ng Aqsuv mashrabini boshlab o'tirmiz. 2025 yilning kirib kelishidan mashrab bugungi kunlikda yaxshi o'tadi degan niyatda Cho'ng Aqsuv mashrabi muborak bo'lsin. Xəbərlərdən ilginçcə, Çoğaqsu yezisining 200-dan oshiq yoshları qatnashgan mazkur mashrab barliq qoidalarga rioya qilingan holda cho'nglarning duolaridan keyin Uyg'urlarning sağız nag'malarining o'rinlashi va milliy taomlarning sunilishi bilan boshlangan. Mashrabda so'zga chiqqan Çoğaqsu yezisining hokimi Adiljon Qurboniyazov, Uyg'ur nahiyasining faxriy puhrasi, Turan Dunyasi Turkiy xalqlar madaniyati fondining mudiri Kalin Mahbirov va boshqalar millatlararo do'stlik,
ana tilini, ana tillik maktablarni saqlash va qo'llab-quvvatlash, mashrabning bugungi kundagi ahamiyati, yoshlarning Qozog'iston jamiyatidagi roli haqida o'z fikrlarini o'tirg'a qo'ydi. Mashrab davomida uning ahli Uyg'ur xalqining naqsh sozlaridan, hazil chaqchaqlaridan bahramon bo'ldi. Radiomiz ziyoratini qabul qilgan Cho'ngsu yoshlar mashrabining begi Shuhrat To'xtaxun apandi mundaq dedi. Biz ustimizga 4 yil mobayin mashrab berib o'tirmiz. Mashrabimizning maqsadi yurtimizni o'mlikka, birlikka akilish, har qanday qiyinchilik ko'rayotgan oilalar bo'lsin, har qanday yurtning ovqatlariga bo'lsin, yoshlarning beshini qo'shib o'tirmiz. Bu mashrabning ahamiyati yoshlarimiz sirtqa chiqsa, o'zlarini qanday tutish, yurtimizda o'zimizning urf-odatni saqlab qolishga ulashimizni qo'shyapmiz. Endi maktablarimiz bo'lsin, har qanday sport savollar bo'lsin, yoshlarimizni qo'llab, maktablarimiz o'zimizning ana tillarida o'qitishga yordam berib kelyapmiz. Cho'ngsu yezisini bosh yigit beshi Turg'anjon Imirov apandi yezida asosli Uyg'urlarning turadiganligini, uning o'zining cho'ng tarixi bor yurt ekanligini o'tirg'a qo'yib mundaq dedi. Mana bugun Cho'ngsu yurtimizda yoshlar uyushtirgan cho'ng mashrab o'tadi. Bu mashrab bizning bu vaqtni 4-chi qatim bu barligi yurtimizning o'mligini, birligini bildirib deb o'ylayman. Bu mashrabni burun-burundan ota-bobodan kelayotgan madaniyat o'zimizning Uyg'urlarniki mana shuni kungacha biz davomlashtirib kelyapmiz. Yurtimizning o'mligi, birligi, cho'nglar bo'lsin, kichiklar bo'lsin, ayollar kengashi bo'lsin, shunchalik yaxshi ovqatlarni qilyapmiz. Qanday yurt ovqatlar bo'lsin, chiqib uyushchiliklar qilyapmiz. Burun kolxoz vaqtidan kelayotgan to'sinlarimiz bor, latoklarimiz bor. Mana har qanday bola qazonlar kelib, shu to'sinimizni suyib ketadi deb kelib, shu yurtimizning yoshlardan 200-300 bola chiqib, o'sha ko'lni qaytadan to'rab oldik desak bo'ldi. Chiqib suv og'izmay yoshlarimizni kuchi bilan to'rab oldik. Endi bizning yurtda yoshlarimizni qilayotgan ishlari intayin nurg'un. Mexanizator deganimiz yetib turdi, shofyor degan yetib turdi, do'konlar har turli soat ishlayotgan nimalar ham yetib turdi. Turg'anjon Imirov yana hukumatning yordami bilan o'tgan yili yeziga suv kirib, yo'llarning yasalganligini, Qozog'iston hukumati yaratib berayotgan mumkinchiliklardan foydalanib, bo'libmi bolalarni ana tilida o'qitishga ko'proq kuch chiqarishning zarurligini bildirdi. Ma'lum bo'lishicha, Qozog'istonning Uyg'urlar zich o'ltiraqlashgan rayonlarida madaniyat markazlari qurilib, ular Qozog'iston xalqi birlashmasini qo'llab-quvvatlashi bilan har xil faoliyatlarni o'tkazib kelmoqda ekan. Cho'ngsu yezisi Uyg'ur madaniyat markazining raisi, jamiyatda kelishim uyushmasining raisi Musajon Tayyip apandi ziyoratimizni qabul qilib, mundaq dedi. Bugün bizim bedemin çocuklarına biri Çoğunsu'da meşrep ettiği yaşlardan ballarımızga nesiplen veriyoruz. Her sırası şu Uygur çocuğu mekteplerimizni asmamay vaprosunu, eşit vaprosunu dedik. Okumavatkan ballarımızga biz çoğunluğa bile yaşlar. Okumaydı. Şunun için bana bugünkü meşrep faydalanıp ballarımızga mektep doğrusu da itibatımız, müştak Uygur tilinde bu mekteplerimiz, klaslarımız yepilip vardı. Bizden Oğuz'a kızılı 14 eden bo'lsa bir yıl kızıl 7 balık düşüp gelip mana şunun mesela balığa bütün vaziysini berip meşrebimiz yaxşı ötüyordu. İlgari yezining yigit beshi vazifasini o'tab, hozir jamiyatlik ishni atqurayotgan yana bir yezi turg'uni Mahmud Ismoilov apandi ziyoratimizni qabul qilib, bu mashrabga yoshlar tarafidan taklif qilinganligini bayon qildi. U hozirgi kunda yoshlarning Qozog'istonning umumiy taraqqiyotiga har sohalarda o'z turtpisini qo'shib kelayotganligini bildirib mundaq dedi. Qozog'iston memleket bizi qancha yaxshilanib qo'yadi. O'z zamoni ana tilini jutamanglar, ana tilini jutagan xalq u o'z-o'zini tugaydi degan. Shuning uchun bu yoshlarning qulluqqa, oltin sirg'a biz Uyg'ur turib bolalarimizni Uyg'ur maktabdagi sinflarımızda bermaymiz. Biz maqtaq bolalarimizni o'rus klasslarga basak kelayotganimiz bizning nima bo'ldi. Shuning uchun bizga mamlakatimiz qozoq xalqi shunchalik g'amxo'rlik qilgandan biz bolalarimizni Uyg'urga berib, o'zimizning tarixiy bo'lishimiz kerak bu xalqniki. Shuning uchun bugungi mashrabda ishlarimiz ko'tarildi. Bu mashrab orqali kelajakda men o'ylaymanki, mashrabda asosiy yoshlar bu, kelajak yoshlar. Shuning uchun mush maktab to'g'riliq asosiy masalani mush bolalar bilan biz chiqmasak, ularning bolalari o'sadi. Biri 3 yosh bo'lsa, biri 7 yoshda mana ishni biz oila yetishimiz kerak. Shuning uchun bu mashrabniki menimcha bo'g'ini yaxshi ekan deyman.
Qozog'istondagi Uyg'urlar mashrablarini balani dastlab maktabga, ondan mashrabga ber degan qadimdan kelayotgan maqol tamsil ostida o'tkazayotgan bo'lganlikdan maktabni mashrab bilan zich bog'lashtirish an'anaga aylangan. Çoğaqsu'da o'tgan mashrabga mehmon sifatida qatnashgan shu nahiyaning Kichik Aqsu yezisining turg'uni Zulmurod Kibir apandi mundaq dedi. Mashrab ota-bobodan ko'chirilib kelayotgan urf-odatning biri. Biz bolalarımızga shu mashrabni qoldirib, xalqimizning madaniyatini o'g'itish barliq Uyg'ur xalqining bir an'anasidir deb o'ylayman. Mashrab gullansin, mashrab o'g'itaylik bolalarimizni. Barligimiz Uyg'ur xalqimizning tilini unutmas uchun bolalarimizni Uyg'ur tilidagi maktablarga va shundaqla mashrablarga beraylik. O'z tilimizni, o'z madaniyatimizni unutmaylik qarindoshlar. İlgilişimizce, Qozog'iston Uyg'ur yoshlarının en çok meşreplerinin biri Cumhuriyetlik Yaşlar Meşrepidir. O 2007 yılı Cumhuriyetlik Uyg'ur Etnomedeniyet Merkezi qarmağında teşkillengen bolup, her rayonlarının yaşlarının beşini qo'shgan. Bu meşreplerinin yeni bir alayidiligi, keyinki vaqtlarda onun oturuşlarına yerlik hakimiyet vekilleri